Dasturimiz davom etadi. Bugun dunyo hamjamiyati, xalqaro tashkilotlar koronavirusga qarshi kurashmoqda. Mazkur jarayonlarda bir-biriga ko'mak berish, tajriba almashish juda ham muhim. Yurtimiz shifokorlari o'tgan davr mobaynida ko'plab davlatlarning nufuzli klinikalarining yetakchi mutaxassislari bilan muntazam bilim va ko'nikmalarni almashib keldilar. Rossiya Federatsiyasining bir guruh professor olimlari mamlakatimizga tashrif buyurishdi. Bir oy mobaynida hamkasblar koronavirus xastaligini davolashda barcha imkoniyatlarni ishga solishadi. Toshkent, Moskva, Toshkent yo'nalishidagi navbatdagi maxsus reys O'zbekistonga parvoz qilgan havo uchog'i oldingilardan farq qiladi. Rossiya Federatsiyasining nomdor tibbiyot klinikalarida faoliyat olib borayotgan kardiolog, reanimatolog, nevropatolog, pulmonolog, endokrinolog, fizioterapevt, virusolog va infeksionistlardan iborat shifokorlar guruhi aynan mazkur yo'nalishning navbatdagi yo'lovchilari. Moskva, Tatariston Respublikasi, Moskva viloyati, Sankt-Peterburgdagi nufuzli tibbiyot muassasalarida faoliyat olib boruvchi 40 nafar shifokor o'zbekistonlik hamkasblar bilan birga bir oy davomida mamlakatimizda COVID-19 bilan zararlangan bemorlarni davolashga kirishadi. Hozir kelgan mutaxassislar bizning qo'shni mamlakatlarda ham ishlagan tajribaga ega mutaxassislar bo'lib, asosiy maqsad Xorazm, Surxondaryo, Toshkent viloyatidagi Zangiotaga, Buxoroga, Toshkentdagi bizda yetakchi bo'lgan virusologiya institutiga va shu kabi tibbiyot muassasalariga ishlashga bir oyga yuboramiz. Va ular bilan birgalikda bizning doktorlarimiz ishlaydi. Har hafta master-klasslar boradi. Bizning doktorlarimiz nafaqat o'zida ishlab yurgan muassasada, balki o'sha viloyatdagi hamda video konferens aloqa orqali barcha doktorlarimizga tegishli o'sha lektsiyagami yoki master-klassmi, treninglar o'tkazishga kelishib oldik ular bilan. Все, кто приехал сегодня в делегацию, все работают с пациентами. Delegatsiya tarkibida kelgan shifokorlar koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash bo'yicha yetarlicha tajribaga ega. Barcha hamkasblarim tibbiyot muassasalarida bemorlar bilan ishlagan. Bu yerga kelgan hamkasblarim Rossiya Federatsiyasining barcha regionlarida bo'lib, klinik muolajalarda o'z ko'nikma va bilimlarini oshirgan. Shifokorlarimiz O'zbekistonning 7 hududida o'z faoliyatini olib boradi. Koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashda o'zaro tajriba almashish juda muhim, boisi COVID-19 hammada birdek kechmaydi. Demak, oldinda turgan masalalarni hal etishda birgalikda ishlash foydadan xoli bo'lmaydi. O'ylaymanki, yaxshi natijalarga erishamiz. Mamlakatimizga kelgan rossiyalik shifokorlar COVID-19 bilan birinchilardan bo'lib yuzlashgan, yetarlicha tajriba va ko'nikmaga ega. O'zbekistondagi hozirgi vaziyat bilan yaqindan tanish shu maqsadda ular nafaqat konsultatsiyalar berishadi, balki chekka hududlardagi shifoxonalarda ham faoliyat olib borishadi. Я невролог, приехала с Москвы. Мен неврологман. Москвадан келяпман. Очыгы, бу кесалликнин кандай ахыр дартлигини биламан. Чунки иш вақтида озым хам бу инфекцияны юқтырып алдым ва толык даволандым. Шу боис бу хизмат сафарыга мамнуният билан рози болдым. Билимим ва тажрибам билан ярдам бералсам хурсант боламан. Биргаликда барчасини енгишимиз лозим. Тяжело болеют. Вместе мы, конечно, должны справиться, да. Работаю в Московской области, город Люберцы, врачом-кардиологом. Moskva viloyatining Lyubersk shahrida kardiolog bo'lib ishlayman. 4,5 oydan buyon COVID-19 bilan og'rigan bemorlarni davolash bilan shug'ullanib kelaman. Biz O'zbekistondagi hozirgi vaziyatni 3 oy oldin Rossiyada boshdan kechirganmiz. Shu sabab O'zbekistondagi holat bilan tanishman va hamkasblarimga yordamga shayman. Men 2 oydan buyon o'zbekistonlik shifokorlar, xususan xorazmlik hamkasblarim bilan doimiy aloqalarda bo'lib, bemorlarni davolashda qatnashmoqdaman. Yordam berish uchun shu yerdaman. Готов помочь. Qayd etish kerak, ayni vaqtga qadar xalqaro hamkorlik doirasida Xitoy, Janubiy Koreyalik shifokorlar guruhi yurtimizga kelib, hamkasblariga yordam berdi. Shuningdek, Germaniyalik shifokorlar ayni vaqtda tibbiyot muassasalarida muolajalarda ishtirok etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, rossiyalik shifokorlar yurtimizdagi 7 ta hududda tibbiy muolajalarni olib borishga ko'maklashadi.